Nima? 5 litrli suvni ichib bering. Bo'ldi, gap yo'q, bajaramiz. Videoga like bosamiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Kommentariyaga o'z shartingizni yozib keting. Faqat 18 plyusdan tashqari. Har bir obunachim bergan shartni bajaraman. Qani bo'lmasam, videoga like bosamiz va menga obuna bo'lib qo'yamiz. Kommentariyaga istalgan turdagi shartlaringizni yozib qoldiring. Esingizdan chiqmasin, obuna bo'lamiz. Bu videoni oxirigacha ko'ring va kommentariyaga obuna so'zini yozib qoldiring va sizga men obuna bo'laman. Biz mart oyigacha 400 mingta bo'lishimiz kerak. Qani bo'lmasam, hammamiz birgalikda harakat qilamiz. Sizlar uchun harakatdaman, sizlar esa men uchun harakatda. Shunaqa gaplar. Yurakchani qizartirib qo'yamiz. Tagida ozgincha qolib ketdi, rozi bo'lasizlar.